Iboni senga sovg'asi bor ekan. Nimaga chaqirdi mani yarim kechasi? Oz ko'rasan. Oy, gul, gul, gul. Adib man gul overamanmi, okajon, to'g'rimi? Ketdi. Ma. Ibo, hazillashyapsan. Yo'q. Va man честь imga to'g'ri kelmaydi. G'alati. Qiz bolada честь ga nima? Qiz, man qizlar oldida xunuk bo'lib qolaman. Ibo, qizlar nima Usha deydi? olma. Bilasanmi, nechi pulga olganman man buni? Nechi pulga olding? Olganman, nima ishing bor? Oldim. Usha. Ol, ol endi o'zingni olma, ol. O'zingni olma endi. Ol. 3 so'mlik konfetga o'xshab. Ha, bo'pti, qara, olaman. Aha. Shartim bor. Qanaqa shart? Sen- Sharti ham bor ekan, hop. Senga keyin qizil bo'lsin nima qilaman, hop? Bo'pti. Man berdim. Bo'l. Qizlar yesin что. Qaqqa. Ha? Qo'lingni sindiraman seni. Voy, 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 voy. Man orqa, voy, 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 man orqamga bekinma. Eshak. A few moments later. Umidimda ne güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.